Tog'li Qorabog'da urush to'xtadi. Ommaviy ko'chish boshlandi. Etnik armanlar nazorat Ozarbayjonning qo'liga o'tishidan oldin bu yerlardan chiqib ketishga shoshilmoqda. Arman askarlariga mag'lubiyatni hazm qilish qiyin kechayotir. Bu yerda deyarli har kim o'z safdoshini yo'qotgan. Ammo bu yoshlarning ko'ngillari 6 haftalik urushning yakuniga yetgandan taskin topmoqda. Agar urush davom etsa, hammamiz o'lar edik. Ozarbayjonda pul ham, qurol ham, harbiy uskuna ham ko'p va bizdan ko'ra yaxshiroq. Armanistonga bu yerlarni bo'shatish uchun bir haftadan kamroq vaqt berilgan. O'zlari bilan hamma narsalarni olib ketish uchun ham. Ular uydagi bor narsani olishga harakat qilmoqdalar. Sakis ham narsalarni yig'ishtirmoqda. Uyda deyarli hech narsa qoldirmayapti. Hatto panjaralarni ham qo'parib bo'lgan. Yuragim og'riydi. Tasavvur ham qila olmaysiz, deydi u. Qayerga borishimni ham bilmayman. 7 farzandim bor. Ammo mana endi uyim ham yo'q. Shu yaqin oradagi ibodatxonada so'nggi ibodat onlari. Bir necha kundan so'ng shahar Ozarbayjon nazoratiga o'tadi. Odamlarning aytishlaricha Dadivangdagi qadimiy ibodatxona bu zamin tarixan armanlarga tegishli bo'lgani dalilidir. Ammo Qafqozda tarix o'ta murakkab. 30 yil avval Dadivang Ozarbayjon hududida edi. Keyin uni armanlar bosib olishdi. Va ular hozir ketishga majbur ekanlar, ortda hech narsa qoldirmaslikka harakat qilishmoqda. Badalyanlar oilasi Ozarbayjonlarga qolmasligi uchun o'z uylarini yoqmoqda. Men bu uyni o'z qo'lim bilan qurgandim. Uni hech kimga qoldirib keta olmayman. Iloji bor narsani olib ketyapmiz. Bu uyda farzandlarim yashay olmasa boshqa hech kim yashamasin. Ular tinchlik bitimini o'zgartira olmaydilar. Bu hududni qo'ldan bermaslikning ham iloji yo'q. Qo'llardan kelgan yagona narsa ozarlarga hech nima qolmasligiga ishonch hosil qilish. Bitim urushga chek qo'ygandir, lekin nafrat alangasi yonishda davom etmoqda.